Akalar, BYD Han tepasi turibmiz. Mashinamiz 2024-yil, bor yo'g'i 20 ming kilometr yurgan. Kuzov ko'ryapsizlarmi? Zulu bo'lib yonib turibdi. Tayyor mashina, olgan odam maza qilib haydaydi. Qiziqqanlar aloqaga chiqarasizlar, bizdan uzoqlashmanglar. Han ishqibozlarga tashlab qo'yamiz. Ikkita motorli, 517 ta ot kuchi, 0 dan 100 gacha разгон i 3,3 sekund, запас ход i 605 kilometr. Salonlarini o'zinglar ko'rib bitta baho beringlar. Salonlar oq salon, рестайлинг varianti, tiniq holatda turibdi. Qiziqqanlar aloqaga chiqarasizlar. Han ishqibozlari juda ham ko'p. Ulgurib qolinglar. Mashinamiz narxi keladigan bo'lsa, mashinamiz narxi ham qiziq narxda. Mashinamizning narxi 33 300 dollar, akalar. Orqa сиденья lari ham zo'r holatda. Ulgurib qolinglar, akalar.